Love Nur Media taqdim etadi. Menga xira keladi qo'linglar. Sen sotganmisan? Ko'chani sen sotib olganmisan? Bozordagi qonunbuzarliklar hal qilindi. To'da a'zolarining ko'pchiligini yoshlar tashkil qiladi. Eng kichkina detal ham ko'p narsani hal qiladi. Lekin aka, qizga pul berish kerak emas. Menga qolsa, bergan bo'lardim. Sizni o'zingizga ham ishonish kerak. Yoshingizni hurmat qilganim uchun indamayapman. Bo'ldi, ketishingiz mumkin. Faqat uydan chiqib ketishmoqchimi? Xo'p, bo'ladi.